Salom, sizlar bilan Vlogo. Bugungi videomizda PUBG'ni yaxshi o'ynash uchun qimmat telefon o'ynash kerak degan savol qiziqtiradi. Mana yo'q albatta, PUBG'ni bayanni yaxshi o'ynash uchun qimmat telefon o'ynash kerak emas. Ya'ni bugungi videomizda Vlogo sizlar uchun top 4 ta Android tizimidagi smartfonlarni sizlarga taqdim qiladi. Bilmasam biz o'z videomiz boshlanishida ola videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bilmasam biz o'z videomizni boshladik. Birinchi telefonimiz Samsung Galaxy S15G, ya'ni PUBG'da 60 FPS ko'taradi. Xo'sh, hozirgi narxlar 170 dollardan 200 dollargacha topishingiz mumkin. Brillo'da buning narxi 300 dollarga teng edi. PUBG'da 60 FPS ekstremal ko'taradi. Xo'sh, maslahat bersam Samsung Galaxy S15G ni olishingiz maslahat beraman. Texnik xususiyatlarini ko'rishingiz mumkin. İkinci telefonumuz Redmi 10S. Bu ham PUBG'da 60 FPS ko'tarib, yarım soat ichida 54%gacha ko'taradi. Ya'ni batareya foyusi 5000 amper. Hozirdagi bozordagi narxlari 3 million 150 3 millionlarga olishingiz mumkin. Uchinchi telefonimizga ham yetib keldik. PUBG'da 45 FPS'lik telefon Poco X4 Pro. Ma'lumotlarini ko'rishingiz mumkin. Hozirdagi bozordagi narxlar 4 milliondan topishingiz mumkin. Bu internetdagi narxlari bozorda ham undan arzon olishingiz mumkin. Lekin Samsung bilan Redmi'dan qolishmaydi. Grafikasi juda ham zo'r va qulay telefon. 4-chi smartfonimiz Redmi 8 Pro Androidlarning qirovli, ya'ni Androidlarning podshohi desak ham bo'ladi. Redmi 8 Pro Plus. PUBG'da 90 FPS qo'llab quvvatlaydi. Yarim soat ichida 92% zaryad qilib beradi. 6000 mAh batareyasi. Hozirdagi narxi 6 million. Shunisi bor, sal qimmatroq, lekin narxiga dastoyib turadi. Maslahatim shu telefonni olishlaringizni maslahat beraman. Bugungi videomiz o'z nuqtasiga yetdi. Nega bunchalik tez tugadi deyishingiz mumkin, chunki har bitta smartfonimizga 15 sekunddan vaqt ajratganman. Shuning uchun ham videomiz tez tugadi. Bugungi videomiz Android tizimida edi. Keyingi videolarimizda iPhone va iPad serialarini ham ko'rib o'tamiz. Sizlar bilan Vlogo edi. Hammaga xayr.